O'zbek milliy akademik drama teatrida Alisher Navoiy tavalludining 575 yilligi munosabati bilan tarixiy drama namoyish etilmoqda. Uyg'un va Izza Sulton qalamiga mansub Alisher Navoiy pyesasi bundan 70 yil muqaddam sahnalashtirilgan edi. O'z davrida Navoiy rolini buyuk aktyor Olim Xo'jayev ijro etgan. Rejissyor Rustam Hamidov sahnalashtirgan spektaklda esa bosh qahramon aktyor Tolib Mo'minov siymosida gavdalanadi. Rejissyor tomoshabinni jalb etish uchun bo'lsa kerak, Navoiy va Guli muhabbatiga ko'proq e'tibor qaratibdi. Bilamizki, shoʻro zamonida Alisher Navoiy va Husayn Bayqarov o'rtasidagi ziddiyat burtilgan edi. Spektaklning yangi versiyasida ham shoh va shoir to'qnashuviga urg'u berilibdi, deydi asarni tomosha qilgan keksa adabiyotshunos. Tarixiy dramada Temur tig'i yetmagan joyini qalam bilan olgan ulug' shoirning murakkab qismati tasvirlangan. Mazlumlarni himoya etmoqqa bel bog'lagan Navoiy bir taraf u tosh taxt uchun qon to'kishdan ham toymaydigan zolim amaldorlar bir taraf. Navoiy ko'p yillik tanaffusdan keyin o'zbek sahnasiga qaytdi, ammo qaynona kelin mojarolariga panda qo'ygan bugungi tomoshabin ulug' shoirning izzatini joyiga qo'ya olmayapti. Alisher Navoiy spektakli namoyishida milliy teatr zalining bir necha qatorigina to'layapti xolos, deydi keksa adabiyotshunos.